Тимур, уже балла хакада фикрис, канака? Узу не амя ухтырмин. Слушай, где ты был? Чё опаздываешь? Шуге кеч кулеп кеттин яна яна Бір бору соотын гедема дынь макара Инстаграмда барынсыз? Ха, барына. Мама, шилам нештани, избей розовой кори. Бізе амадасы білян чоткі тачкам задасы, биді көрсіті бери. Менеке шахарда дискотекеге барды. Пришла? Пришла. Узбек футболы, узбек эстрадасы, яки узбек киносы. La Qonov Timur, o'sha bola haqida fikringiz qanaqa? O'zini ham yoqtirmayman. I oldida ham yoqtirmasligim aytaman, orqasida ham aytaman yoqtirmasligim. Menga yoqmaydi bo'ldi, menga yaqinlashtirmanglar deyman. Prosta o'sha bola manman-da. Uzr, men adashdim. Слушай, где ты был? Чё опаздываешь? Я скоро. Я бегущий человек, но меня Милиция на улице остановка сделала. Что, опять что ли? Да. Что сказал? Шуге кеч кулеп кеттин яна-яна Бір бору соотын гедема дынь макара Буянып сошларын несекен-секен тара-тара Атыге ищу соот кечке холепман Бохума кэлэши зубэлмай холепман Чида сіз ахырман, чида севас Инстаграмда барынсыз? Ха, барма. Телеграмда? Барма. Фейсбук? Барма. Скайп? Барма. Тиндер? Барма. Одноклассники? Ха, барма. Имо? Барма. Ибо хайодачи? Шынақа еңгі сочылды ма? Мама, шилам нештани, избей розовой кори, шоби попо ни потела, ни кусали камари. Бізе амадасы білян чоткі тачкам задасы, биді көрсіті бери. Ой, қатын шынчо адам алды? Ама әлінді, биді көрсіті бери. Ой, шынчо адам алды? Көрсіті бересан хозы. Менеке шахарда дискотекеге барды. О, нымалар көп. Біз бұл жерде индестер яғашты көтеріп ойнаймыз. Дискотекеде қыздар оны жерге қойып, атрафыда ойнайды. Пришла? Пришла. А что так поздно? А ты, небось, уже все больницы обзвонила? Обзвонила. Все морги обзвонила? Обзвонила. А мне что не позвонила? Узбек футболы, узбек эстрадасы, яки узбек киносы. Kimdir xabar qo'yar oz. Bo'pti, keling futbol haqida gaplashamiz. Kecha Barcelona Liverpulni nima qilganini gapirmasdan imo ishoralar bilan ko'rsatib bera olasizmi? Dirs. Ma la la ko. Ko. Malako. Makalo. Katta bo'lsiz kim bo'lmoqchi edingiz? Katta qiz bo'lmoqchi edim. Turadigan yaxshi ikkan qiladigan qiz bo'lmoqchiman. O'xshayaptimi? Yaxshi qiz bo'la olasizmi hozirda? Yo, bo'la olmaysizmi? Qiyin aka. 27-15 kocchi netchi? 25 6 bo'ladi. 6 bo'ladi. To'pati 6 dan 10 dairi. 9 bo'ladi. 9 bo'ladi. 9 dan 20 dairi. 21 bo'ladi. To'pi. Привет. Salom. Urushcha gapirmaysanmi, xarib? Men o'z ona tilimda gapiraman. На кого учишься? А, он строитель. Да. Quruvchi. O'zi ketar yor-yor, o'zi kelar yor-yor janob sudya. O'zi ketar yor-yor, kelib bo'pti yor-yor. Erni er qiladigan ham xotin, qaro yer qiladigan ham mana-mana shu xotin. Kuchuk bilan xotikni qancha qilma tarbiya, it bo'l. Alo nam. Alo. Ewa. Bonsoir. Wa ana b'idak aksesuar. Kifak? Alhamdulillah. Hozirgi zamonaviy o'zbek kinolarini ko'rsangiz, nima deysiz? Do, kinoni ko'rsangiz, nimaga ko'rdim bu kinoni deysiz-da? O'zingiz chiqqan kinolarni ham shunaqa deysizmi? Albatta. Jahon chempionatiga chiqamiz deb gapirib yurgan hamma futbolchilarimizga nima deysiz? Qo'ysin. To'g'risini ayt. Men hali ham yaxshi ko'rasam. Ay, bu nima deganingiz? Axir xotinamsan? 20 yildan beri xotiningizman. Nega shuni oldinroq so'ramadingiz? Yo, savolimga javob ber. Bermayman. Haqqing yo'q. Tug'ilgan kuningizga mana ozgina qoldi. Boshim qotyapti. Nima sovg'a qilishni bilmayapman. O'shanga o'zingizdan so'rab qo'ya qoling. Nima sovg'a qilsam ekan? Tug'ilgan kunimga shunaqa narsa sovg'a qilingki, ko'rib vau. Katta bo'lsiz kim bo'lmoqchi edingiz? Katta qiz bo'lmoqchi edim. Turadigan yaxshi ikkan qiladigan qiz bo'lmoqchiman. O'xshayaptimi? Yaxshi qiz bo'la olasizmi hozirda? Yo, bo'la olmaysizmi? Qiyin aka, yaxshi qiz bo'lishi. Arzon otlaringizni qimmat-qimmat narxlarga sotib olgansiz.
Xotin bilasanmi, otlarga qiziqaman. Besh baholarni olib o'qiyman. Katta bo'lsam bandit bo'laman. Bankir bo'laman katta bo'lsam. Ha, unaqa bunaqa shuna